Agar ular o'z faoliyatini bajarmasa, kichik jarohatlardan ham uzoq muddat qon ketishiga sababchi bo'ladi. Burundan tez qon ketishi, ichki omillarga farzandingizdagi surunkali kasalliklar sababchi bo'lishi mumkin bo'ladi. Assalomu alaykum. Men Tursunova Xulkarxon Rustam Hajjayevni, bolalar gematologi va kardiologologi. Bugun sizlar bilan bolalarda ko'plab uchraydigan juda muhim bir holat haqida gaplashamiz. Bu kasallik qon yuvish sistemasi bilan bog'liq bo'lgan trombotitopatiya haqidadir. Bu kasallik kun isigan sari onalarni bezovtaligini oshiradi. Bu kasallikni belgilarini bilishimiz kerak va uni qanday boshqarishimiz mumkinligi haqida qisqacha sodda qilib tushuntirib beraman. Trombotitopatiya bu bolalarning qon tarkibida trombotsit deb ataladigan hujayralarni soni yetarli miqdorda bo'lgani bilan ularni sifatini pasayishi hisobiga o'z faoliyatini to'g'ri bajarmasligi hisobiga kechadigan kasallikka aytiladi. Trombotitlar qon to'xtatishda asosiy rolni o'ynaydi. Agar ular o'z faoliyatini bajarmasa, kichik jarohatlardan ham uzoq muddat qon ketishiga sababchi bo'ladi. Trombotitopatiya kasalligining rivojlanishiga nimalar sababchi bo'ladi? Sababiga ko'ra ikkiga bo'linadi: irsiy va orttirilgan. Irsiy trombotitopatiyaga genetik o'zgarishlar sababchi bo'ladi. Ikkinchisi orttirilgan trombotitopatiya. Orttirilgan trombotitopatiyaga ichki va tashqi omillar sababchi bo'ladi. Trombotitopatiyalar ichida ko'proq orttirilgan trombotitopatiya ko'plab uchraydi. Shuning uchun biz sizlar bilan hozir orttirilgan trombotitopatiyalar haqida gaplashamiz. Orttirilgan trombotitopatiyalarni sababiga ko'ra tashqi va ichki omillar. Trombotitopatiyani tashqi omillariga siz farzandingiz qabul qiladigan har xil preparatlar, ya'ni yallig'lanishga qarshi protivospolitiniy preparatlar, og'riq qoldiruvchi preparatlar. Bundan tashqari talvasaga qarshi preparatlar ham qon yuvish sistemasiga juda katta ta'sir ko'rsatadi. Bulardan tashqari farzandlaringiz sevib iste'mol qiladigan kimyoviy vositalar qo'shilgan har xil oziq-ovqatlar, chips, kireshki, soklar, napitkalar, chupa-chupslar, bundan tashqari uksuzli piyozlar, mayonezli salatlar ham sababchi bo'ladi. Trombotitopatiyani rivojlanishiga sababchi bo'ladigan ichki omillar bu farzandingizdagi surunkali kasalliklar sababchi bo'ladi. Bulardan buyrak kasalliklari. Bunda toksinlar trombotitlarni retseptorlariga ta'sir ko'rsatib, ularni sezuvchanligini pasaytiradi. Jigar kasalliklari, bundan tashqari autoimmun kasalliklar. Bunda autotanachalar trombotitlarni funksiyasini buzilishiga olib keladi. Bundan tashqari organizmga kirgan virus va bakteriyalar ham trombotitlarni faoliyatini pasaytiradi. Bu kasallikni aniqlashda qanday belgilarga e'tibor berishingiz kerak? Birinchi o'rinda farzandingiz sag'al urilib ketsa ham katta gemorragiyalar, ya'ni ko'karishlarni paydo bo'lishi, burundan tez qon ketishi, tishlarni yuvganda milklarni qonashi, qiz bolalarda hayz siklida ko'p miqdorda va uzoq muddat qon ketishi, o'g'il bolalarni xatna qilganda jarohat o'rnidan uzoq muddat qon keltirishi. Trombotitopatiya xavflimi? Bolalar odatda oddiy hayot kechirishadi, lekin ko'pgina travmalarda, jarrohlik amaliyotlarida, o'g'il bolalarda xatna qildirishda, tish oldirishda yoki boshqa jarohatlarda uzoq muddat qon ketishi sababli hayotlari xavf ostida qolishi mumkin. Bundan tashqari farzandingizni sport turlariga jalb qilmoqchi bo'lsangiz, albatta xavfsiz turlarni tanlang. Masalan, gimnastika, shaxmat va suzish. Trombotitopatiya bilan kasallangan bolalar uyda va ko'chada yurganda qanday himoya choralarini ko'rishlari kerak? Bunda o'tkir burchakli va tig'li jismlardan ehtiyot bo'lish, travmalardan saqlanish. Agarda velosiped, samokat va roliklardan foydalanganda albatta himoya vositalarini taqishlari shart. Bundan tashqari jarohat olganlarda va yuqorida sanab o'tgan klinik belgilarimiz kuzatilganda darhol shifokorga murojaat qilish esingizdan chiqmasin. Bu diagnozni qo'yishda bemorni umumiy ko'rikdan o'tkaziladi, anamnez yig'iladi, klinik belgi, laborator tekshiruv va instrumental tekshiruvlardan keyin tashxis qo'yiladi va davo choralari belgilanadi.
Trombotitopatiya bu qo'rqinchli hukm emas. O'z vaqtida qo'yilgan tashxis, nazorat, shifokor bilan doimiy aloqada bo'lish farzandingizni sog'lom va baxtli hayot kechirishiga sababchi bo'ladi. Agar siz ham farzandingizda yuqoridagi shikoyatlar kuzatilsa, darhol shifokorga murojaat qilishni unutmang. Bugungi mavzuyimiz yuzasidan savollaringiz bo'lsa, izohlarda yozib qoldiring va bizni kuzatishda davom eting. Sog' va salomat bo'ling.